Joriy yilning 23-mart kuni iste'mol bozorlarida narxlar barqarorligini ta'minlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni e'lon qilindi. Mazkur farmonga asosan import qilinayotgan oziq-ovqat mahsulotlariga bojxona bojining nol stavkasi qo'llanildi. Mazmuni ilk lavhada muxbirimiz Elyor Go'rog'liyev davom ettiradi. Bozordagi narx talab va taklif degan tamoyilga asoslanadi, ammo har doim ham taklif etilayotgan narx navo mijozlarga ma'qul kelmasligi ham mumkin. Ammo davlat rahbari tomonidan imzolangan yangi farmon nafaqat xaridorlar, balki mahsulot yetkazib beruvchilar, sotuvchilar uchun ham ayni muddao bo'ldi. Farmonga muvofiq 36 tovar guruhiga, ya'ni 1000 dan ortiq turdagi mahsulotlarga nisbatan bojxona bojining nol stavkasi qo'llanilgan. Bu esa o'z navbatida oziq-ovqat mahsulotlari savdosi bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlarning import faoliyatiga yo'l ochdi. Bu yirik-yirik tadbirkorlarimiz o'sha go'sht mahsulotlari, kartoshka mahsulotlari, yog', shakar kabi mahsulotlarni shartnoma tuzib o'sha O'zbekiston Respublikasining mana shu bozorlarini ta'minlash maqsadida olib kelish choralarini ko'rishni boshlab ketishdi. Men o'ylaymanki, bu qaror xalqimizga zarur kerakli bo'lgan mahsulotlarni bir xil narxlarni ushlab turishdi va o'sha xalqimizga emin erkin narxni arzon olishda imkoniyat yaratadi. Import qilishda berilgan imtiyozlar tufayli un, sut mahsulotlari, baliq, sariyog', banan, qahva, choy, o'simlik yog'i, xamir turish va boshqa birlamchi oziq-ovqat mahsulotlarining narxi sezilarli darajada tushdi. Endi bar mana shu kunlik ehtiyojga mos narsalar arzon bo'lsa, aholiga yaxshida. Yoni narxi tushgan, shakar arzonroq nisbatan anaqada. Sekin-sekin tushyapti, lekin ko'rinibdi, boshqa mahsulotlar tushgancha. Shu kunlik ehtiyoj mollari, shu produktlar arzon bo'lishi kerakda o'zi aslida. Prezidentimizga rahmat, mana shuncha ham xalqimizga qarashib shu narxlarni arzonlashtiryapti. Xalqimiz juda minnatdor prezidentimizdan. Prezident farmoni va inson qadri uchun aksiyasi tadbirkorlarni ham yangi tashabbuslarni amalga oshirishga chorladi. Nufuzli supermarketlar tarmog'i esa adolatli narx katalogini ishlab chiqdi va narxlarni 30%gacha tushirdi. Sut mahsulotlari, shokolad mahsulotlari, suv mahsulotlari va import qilinadigan toifadagi mahsulotlari bor. Bu Turkiyadan, Rossiyadan, Gollandiyadan import qilinadigan mahsulotlar bor. Shularga asosan narxlar pasaytirildi. Asosiy imtiyoz bu bojxona to'lovlari stavkasini nollashtirilgandan keyin import qilinayotgan tovarlarda tar narx arzonlashdi. Eslatib o'tamiz, joriy qilingan tartib 2024-yilning 1-yanvariga qadar amal qiladi. Elyor Go'rog'liyev, Farruxbek O'tbosarov, Zamon axborot tahliliy dasturi uchun.